Bugun nima yeymiz, xotinjon? Monti? O, qo'li guldek xotinim borda. E, to'xtang, qo'lingizni kesib olasizmi? Yordam beraman sizga. Bu oshna yoshi o'tib uylanmagandan keyin mana shunaqa dovdir bo'lib qoldi. Nargiza opa, o'zi nimaga uylantirmagansizlar buni? A bu so'qin qiz tanlaverib, qiz tanlaverib, xotinsiz qoldi. Aya, xotinimni so'kmang, a? Butog'ingga nimadir degan. Ey, man ham dovdir bo'lib qolyapman. Alo, jonim. Endi 5 bo'ldi-yu, kiraman ertaroq uyga. Ha, qorong'i tushmasdan kiraman. Bo'pti, jonim. E, darmayet, manga qara. E, yoshing bir joyga borib qolgan. San uylanmagansan, uylanmagansan. E, xotining yo'q sani, tushunyapsanmi? Men dilimni yakson aylading-da, ha? Dil siqishmi? Xotini yo'q deb bermaylading. Lekin to'g'ri aytyapsan, do'stim. E? Ha, bo'larkan. Ana endi o'zing kelding. Молодец. Shunday magazinga kirib chiqaylik. Ha, yur, суп olamiz. Yo'q, xotinim o'rama qilaman deyapti, shunga go'sht olaylik.